AQSh qamoqxonalarida mahbuslarning taqriban 8% urush faxriylari. Ayrim hollarda ruhiy jarohatlar tufayli panjara ortiga tushgan insonlar. Ular uchun maxsus dasturlar bor. Nyu-York shtati poytaxti Albany shahar qamoqxonasida sobiq harbiylar boshqa mahbuslardan alohida saqlanadi. Qamoqqa tushgan soldatlarga shu tariqa yordam berishyapti. We send all these young men and women over. O'g'il-qizlarimizni chet ellarga urushlarga yuboramiz. Ba'zida ruhiy xastalik bilan yoki narkotiklarga ruju qo'yib qaytishadi. Ularga yordam beramiz degan maqsadda tartibni sal o'zgartirdik. AQSh bo'ylab 80 qamoqxona urush veteranlariga ana shunday imtiyozlar beradi. Ayrim dasturlar aynan harbiylar uchun tuzilgan. Kunlik terapiya, ruhshunoslar bilan uchrashuvlar ham taklif qilinadi. Odam kun bo'yi o'y-xayollar bilan o'tirmaydi. Mening boshimdan o'tgani boshqaning ham boshidan o'tgan. Hammamiz urushda bo'lganmiz, xizmat qilganmiz. Bir-birimizni tushunamiz. Sobiq mahbus Tommy Hartman bunday dasturlar borligidan mamnun. Qamoqxonaga hamon kelib turadi. Menga oldinga qadam tashlashim uchun imkon berishdi. Ozodlikka chiqib, ko'chada sarson bo'lishim mumkin edi. Norasmiy statistik ma'lumotlarga ko'ra, programma samara beryapti. Qamoqdagi maxsus dasturlarda qatnashgan veteranlarning atigi 6% qayta jinoyat sodir etgan. Vaholanki, mamlakat bo'ylab ozodlikka chiqqanlarning 40% qamoqqa qaytadi. Kevin Enox, Shohruh Hamro, Washington.